Rahmat sizga, Sodirjon aka. Kechqurun kelinglar. Alijon bilan Lomonjon kelishadi. Gurunglashib o'tiramiz. Albatta. Xo'p, rahmat. Yaxshi ko'rsangiz. Xo'p. Xo'p, xo'p. Xayr. Bergin qaydasan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Uzr, xolam qo'ng'iroq qilmagandim. Narsalarni shu yerga tashlab ketgan ekanlar. Olib ketsam bo'ladimi? Endi bu yerga narsa qoldirib ketadiganlar juda ko'p. Xolangiz kim bo'ladi? Muhabbat. Tuzma qattiq tashlab ketgan ekan. Ha, muhabbat, muhabbat. Ha. Lekin xolangiz kim? Juda ko'ngli ochib, haqiqiy qishloq ayoli ekan. Mana narsa. Keyin uka, mana shuni ham qoldirib ketdi. Shu xaltaga sig'madi shekilli-da. Yo'q, aka, bu sariyo sizga qolsin. Xonam qo'ng'iroq qilib aytdi. Yana olib yurmagin deb. Sabab, noqulayroq bo'ldi-da. Hayır, noqulay emas. Olib qo'yavering. Buni pulini ham olmadi. Xonam ovora qilmay qo'yganingiz uchun ham rahmat. Shundaysiz, menga qo'ng'iroq qilib, shu yerga jo'natib turaman. Ana shu yerdan olib ketaverasan dedilar. Endi uka, muhabbat menga amaki har juma kuni jo'natib turaman dedilar. Faqat shu kech qolmasdan vaqtida olib ketib turing, xo'pmi? Men faqatgina dushanba kunlari ishlamayman. Xo'p, odaxon. Sal ishlanib qolsam, o'zingizda turaversin. Kech qolmasa ham vaqtida. Siz uni sunab qo'yotirmang. Men qatuvni yaxshi ko'radim. U siz kech ham ovqat yeb ketadi. Ha, yaxshi. Xo'p, xo'p. Xo'p, yaxshi bo'ldi. Xo'p, yaxshi boring. Xo'p, sog' bo'ling. Qadini qarzdan qutuldingmi bolam? Dada, ozginasi qoldi. Kelasi haftaga to'liq uzaman. Topgan pulim qarzimni uzishga ham, mashina olishga ham yetadi. Zokirjon baraka topsin. Bunday do'stni qadriga yetgan o'g'lim. Juda ham barakali yigit ekan. Aytgancha dada, Zokir tug'ilgan kunga aytib ketgani esingizdami? Ha, esimda. Chaqiriq qilib yana chaqiryapti. Sizlar ham borasizlarmi? Aka, men ham boray sizlar bilan. Siz kelinoyim bilan qo'l ushlashib boraverasiz. Men bir chekkada jam ketaman. Halol bermayman. Hop, hop. Yo'q, o'zlaring borlaring, xo'pmi? Axir yoshlar orasida senga, bizga nima bor? Meni borgim keldi. Sen jim o'tir, qaqajon. Kelinni olib o'zing borib kelaver. Ha, aytgancha, sovg'a oldinglarmi? Yo'q. Ha, bu nima deganing? Hoziroq, shu bugunoq darro borib, sovg'ani, yaxshisini, arziydiganini olgin, xo'pmi? Esingdami? Zokirjon to'ydan keyin kelinga tilla taqinchoq sovg'a qilganida. Hurmat qilganini izzat qilish kerak, bolam. Zokirda hech qachon qolib ketmaydi. Xo'p, dada. Bugun o'z do'konlarini aylanib kelaman. Xo'p. Kelinoyi. Labinargiz ham do'kon aylanishga akam bilan birga bormaysizmi? Bilmadim. Agar borsangizchi, o'zingiz ham birikta narsa qo'shib oling, xo'pmi? Nargiz. Qaysingiz borligi ham esidan chiqmasin. O'zlari borib kelaveradilar. Aytib qo'ydim-da. Hamma yoqqa o'zingni qo'shmasang, ko'ngling joyiga tushmaydi-ya. Aka, sizga maslahatimchi, hozirgi kunda kostyum shim sovg'a qilish urfga kirgan. Ha, to'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri, yasha qizim. Zokir aka yaqin do'stingiz-ku, qilsangiz qipsiz-da. To'ppa-to'g'ri. Mana ammang ham kuyovga asl kostyum shim sovg'a qilgan edi. Dada, menga qolsa tilla soat olgan bo'lardim. Voy. Tilla soat? Tilla soat? A, puling bormi o'zi? Sen o'zingni Zokir bilan tenglashtirma. Xo'pmi o'g'lim? Dada, xavotir olmang. Pul bo'lsa topamiz. Lekin men Zokirni oldida pas ketish niyatim yo'q, dada. To'g'ri aytasiz. Beshta shayka. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Ana.
Zanjirni narxidagi soatni olib boraman, bo'ldi. Latfa ki, ne oldu yüzünüz ki? Teşli mi? Şadı bilen ki, Jormey indi. Becep koyduk ki bu. Kirin içi. Hani yürüyün Papa, küre uğrayın. Hoca, Zakır gitti. Ayt kırsın. Hoppala. Zakır bay, gelin. Merhamet. Rahmet. Assalamu alaikum Kadir. Wa alaikum assalam. Wa alaikum. Şarın yaxşı mı? Ha rahmet. Latfa kani Shodi andavalab qo'yibdi-ku. Shodini bilasan-ku. Kecha ovqat olib kelaman deb borib, ozgina ushlanib qolibdi. Shodi ko'cha eshigidagida juda ham uzoq poylab qopti. Chiqqandan keyin rosa do'p boslab qiyoni rasmi yizibdi. Yangi qo'riqchi oldingizmi deb tanimay qolibman Latif akani. Shodi asabiga tekkan odamdan alamini olmasdan qo'ymaydi. To'g'ri. Shodini o'zi ko'rmaydimi? Lola bilan ketgan, bozor uchar qilgan. Nega bironta bazim bormi? Senikida bazim bor ekan-ku. Ha. Marhamat. Aytgandim-ku. Xo'jayin, boshqa xizmatlar yo'q. Yukal kızımdan, bor şimdi kal. Kurup böyle. Tavarını kelin uzatıp getiyordukken bulup alıp getemez. Vakti geçindeydi dedi. Şun vaktiler arkamızdan düşmeydi. Vakti geni kellesi çüde zor işleydi. Bekar gelip ama profesörüymez. Yaş oynapsıla. Menam shuncha tovarni qanday olib ketadi deb xavotirlanib turgandim. Lekin menikidagi bazimga nima aloqasi bor? Biz hozir Oftobxon bilan shuni gaplashib o'tiribmiz. Shundaymi? Xalaqit bermadimmi? Yo'q, aksincha. Aynan sen keraksan menga. Nima qilish kerak? Agar to'satdan kelinni olib jo'nab qoladigan bo'lsak, qo'ni-qo'shnilar noto'g'ri o'ylab qolishi mumkin. Şunun için kız kızatar bazımını seninki de kılamız. Meniki de? Ahır, erteki tuğulgen günüm ku. Şunun için seninki de yapmaz. Şu sızam senin uyuyenge mekmanlar geledi. Koşnalar, kızı için kız bazımını senin uyuyenge kılamız. Ya ki, razı mısın sen? Yo, nege? Aka karan şu! Harbiy xizmatga borib kelsam, endi shu demoqchimanki, harbiy xizmatdan qaytganimdan keyin men ham ishga olisharmikan ha? Olishadi, olishadi. Olishadimi? Ozgina harakat qilsam. Yaxshilab xizmat qilish kerak. Qilaman akajon, albatta. Yaxshilab xizmat qilaman. Bir daqiqa. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Qayerdasiz? Har doimgidek yo mashinada yo ko'chada bo'lsangiz kerak. Ha, bilasan-u, ko'chasiz yasha olmayman. Ishga olishim kerak. Yuring, o'zlar kelardi mahallasi tomon chiqdik. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik. Saodat to'y suratlari tayyor bo'ldi. Kelsangiz berib yuboraman degandi. Qo'lim tegmayapti. Agar yuring chiqsa, o'zingiz olib kelasiz degan. Menga qara, sen mashinamga kamera o'rnatib qo'ymaganmisan, mabodo? Tushunmadim. Nega unday deyapsiz? Ustammi? Ishonsang, agar Odilni mahallasidan yaqin joydan o'tib ketayotganda. Yo'q. Voy. Bo'pti, hozir olaman. Rahmat, Fatxiddin aka. Kamera qo'ymasam ham ko'nglim sezadi. Mayli, yaxshi ishlab keling. Bo'pti, ko'rishamiz. Harbiy xizmatga borishdan oldim. Hozir harbiy xizmatni qo'yib turgan. O'tir. U ana shu piyodalar o'tish joyidan o'nga kiramiz. Tinchlikmi? Ha, Odil degan do'stimning to'yi bo'lgandi. O'shanda oilaviy suratga tushdik. Rasmda tayyor bo'lib davolaylik. Bo'ldi, bo'ldi do'stim. Harbiy xizmatga borishdan oldim, nimadir qilish kerakmi o'zi? Unda kelin kim bo'ladi? Kim bo'lardi? Mana Feruza bo'ladi.
shodini kuyov qilamiz. 2-3 mashina bo'lib kelin kuyovni kuzatib boramiz. Opajon, kuyov Zokir ekan bora qolsin. Ey o'chir. Arlashma sen, jimotar. Kuyovlarni almashtiraverish yoningga tegmadimi? Shodi ham bo'laveradi senga. Tavar, kelin sarponi ichida bo'ladi. Xo'sh, nima deysan? Men roziman. O'zi sizlarni bazimga aytgani keldim. Ziyofatni senga biz qilib beramiz. Yo'q, ey Qodir aka, shart emas. Mehmonlaringni yaxshilab kutib olib, kuzatib qo'ysang bo'ldi. Xo'p, qo'limdan kelganicha harakat qilaman. Odamlarning ko'ziga haqiqiy to'y bazimiga o'xshasin. Tushunarli, men tayyorman. Bugun shoda sarpolarga qo'shib tovarni seni uyinga olib borib qo'yadi. Senikidan to'g'ri yo'lga tushamiz. Tushunarli. Tovarni o'zing ehtiyot qilib tur. Xo'p. Ayollarimiz to'yga ketayotgandek pardoz andozlar qilishadi. Qimmatbaho atirlardan sepib olishadi. Ha, Oftobxon. Keyin chiroyli kiyinib, yasantisanlar qilib. Seni tug'ilgan kuningni nishonlashga birga boramiz. Ya'ni kelin kuzatarga. Ayollarni o'zim bo'ynimga olaman. Mayli. Xavotir olmang. Haqiqiy to'y uyushtiramiz. Xo'jayin, kafedan so'rashibdi. Keyingi safar so'rab kirgin. Xo'p bo'ladi. Kafega o'zim o'taman. Bor. Xo'p, xo'p, tushunarli. Landor. Odil? Ey Odiljon. Hozir, hozir. Assalomu alaykum xola, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Qani ichkariga kiring. Amakingiz ham shu yerda. Ayo. Assalomu alaykum amaki. Fatqidim bolam. Yaxshi o'tiribsizmi? Alaykum assalom, rahmat, rahmat. To'ylarni o'tkazamiz. Qani yuqoriga chiqing. Qani Fatqidimjon, yuqoriga chiqing. Men mana bu yerda o'tiraman. Yo, bismillahir rohmanir rohim. Qani, qani? Qani Fatqidim bolam? Rahmat. Amaki, duo qiling. Alloh amin. Kasbingizga baraka bersin. Qo'shganing bilan qo'sha qaringlar. Alloh xolaga. Ha, yaxshi. Ha, Fatqidim bolam, uydagilar yaxshimi? Ishlar bilan charchamasdan yaxshi yuribsizlarmi? Xudoga shukr. O'zingiz qalaysiz? Yaxshi yuribman. Ko'rinishingiz zo'r. Rahmat, rahmat. Mana to'yni o'tkazib oldik. Ha, yaxshi. To'yda katta xizmat qildinglar, lekin rahmat bolam. Ha, shunday. Yaxshilikda qaytaraylik. Rahmatga hojat yo'q, amaki. Odiljon bilan kelin ko'rinmaydi? Ha. Zokirjonni deng, ertaga tug'ilgan kunlari ekan. Shu bahona kelin chaqirib qilishmoqchi emish. Endi shu desangiz, Odiljon bilan kelinim bozordagi do'konga yaxshi bitta sovg'a olgani chiqib ketishgandi. Ha, yaxshida. Ha, aytgancha, o'tgan kuni Odilni ko'rdim. Ha, aytgan edi. Endi mana bunaqa qilamiz. Bu kelayotgan yakshanba biznikida yig'in qilamiz. Dadam bilan oyim tayinlab yuborishdi. Bog'da bemalol o'tirib, mehmon bo'lib qaytib kelasizlar. Voy, ovora bo'libsizlar-da. Albatta boramiz. Ha, Karam aka bilan bir chaqchaqlashar ekanmiz-da. Dadam ham xuddi shuni tayinlab yubordilar. Sizning gaplaringiz juda ham ko'p shekilli jamas. Ha. Xola, haligi keliningiz nasiba qo'ron qilgandi. Yo'lda kelayotganimda. Saodat nasibaga qanaqadir rasm tayinlab qo'ygan ekan. To'ydanmi? Ha, ha, ha. Aytdi, voy. Aytdi kelinim. Shunaqa chiroyli tushibsizlar rasmga. Shunaqa chiroyli tushibsizlar. Men hozir olib kelaman. Shoshmay turing. Hozir, hozir. Xo'sh. To'y zo'r bo'ldi. Uydagilar ham rosa maqtab kelishdi. Ha, rahmat. To'ydachi siz. Katta xizmat qildingiz, rahmat. Yaxshiliklarda qaytaraylik iloyim. Iloyim, aytganingiz kelsin. Mana Fatqidinjon, mana ko'ring. Qani? Mana. Qalay? Rostdan ham chiroyli chiqqan ekan. Bekorga aytmabdi-da olib keling rasmni deb. Ha, kelinim shuni aytdi-da, berib qo'yasiz deb. Yaxshi. Mayli aka. Men boray. Hozir qishloqqa ish bilan ketayotgandim. Mashinada sheriklarim kutib turibdi. Ha. Rasmlarni oldim. Endi bitta duo qilsangiz, tursam. Menga qarang, baraka topkir. Ha, bir piyola choy ichib ketsangiz bo'lmaydimi, a? Yakshanba kuni hammamiz o'tirib, men ham o'sha kundan olaman. Chanchaqlashib bo'lamiz. Yakshanba kuni bo'lsa. Qalaylar homin. Kasbingizga rivoj bersin.
Koşken iyiler bilen koşa karıyılar. Şirin fazlan da birsin. Allah'a emanet. Rahmet bolam. Üydekilerge salam ettin ya. Yekşembe günü elbette kutamız sizlerine. Biz ilerden çıkmasın. Salam dip koyun. Yakşı barın, yakşı barın. Hop, hop olacağım. Sağ ol iler. Hop. Kuzadırı uğra bulmayın, özür dilerim. Hop, yakşı etuvali. Oldun mu? He, oldum. Şu adamlar ki hayran bende. Şu kesel bu adamlar kesel konuda yatırırken, yatırırken zirkip gitmez mi ki ne? Şu minam burası kesel bulganımda bir yıllab yatkendik tüyüldü de miyenge? Patkıda ne ki siz kaç yatırdınız kesel konuda? Ne ma sen hiç hem kesel bulmayacak mısın? Yok, aldın. Aldın kesel. İspalmayayım ben. Bir mertte kuruçak bu koyganım ne isteyim ha? Kuruçak bu koyganımda şu kuruçakım yarılıp yete ediyor vargen. Lekin ben yürüyüp yete vergen ben. Karan hiç et var vermegen. Kup yapırdıgın boluyken sen de ha? Yok, bu kup yapırışım bu kuruçak bu koyganımda mesela bu... Ne adam? Yo, men ko'p gapirmayman ben özü. Bu ko'p gapirish. Bazı da zirikkanimdaki men ko'proq shu bir odamlar bilan suhbatlasam deyman. Mana faqat aka. Men qaraqcha mahmudona bola ekansan. Bir pas jim ketgin. Hop. Bir pas jim ket ukam. Yo, bu sizda bo'ladimi aka o'zi? O'zini-o'zi mana bu joylaringiz og'rigan paytda mana bu bo'yin atrofingiz ham og'riyveradi aka. Mana turistku. Hozir mashinadan tashlab yuboraman, yo tushib qolasan. Hop aka. Jim ketgin. Qani, oldik. Va jonida. Başladık mı? Doktor, evvel ayağını çıkalım, yazıp olaydık. Kassap. Ha, aslan. Ha, bu çilimi teyar mı? Yok, teyarlayayım mı? Ha, yasam isem mi? Tinchlikmi dostum? Kayfiyatın yok. Ha, bitti narsa esim geçip gitti. O'zi do'stingnikiga kirib chiqqandan keyin jim ketyapsan. Biror narsa bo'ldimi? Odil bilan biz yaqin do'stmiz. Nimagadir kundan-kunga uzoqlashib ketayotgandek tuyulyapti. Ha, e'tibor qilma. Balkim ishlar ko'payib ketgandir. O'zi mana shu ishni tugatsak, bir mazza qilib choyxonaga borib dam olardik. Nima deding? Do'stingni ham chaqirarding, tanishardik yaqindan. Mana shu ishlarni oxiriga yetaylik. O'tirish qochib ketmaydi. Agar miriqib dam olamiz desalaringiz bor-ku aka, bizlar tomonda sohil degan choyxona bor. Ammo lekin zo'r choyxona. Anhorlar shunday oqib turadi aka, rayhonlarning hidlari shunday ufurib turadi burningizga. Mazza qilasizda, oshini aytmaysiz, oshini. Shunday olganingizda qo'llaringizdan yog'lar mana bunday oqib turadi aka jon. O'zamakimi choyxonasi. Agar bo'lsalaringiz bemalol o'tirib, ana qilib. To'lqin aka. To'lqin, tush mashinadan. Aka, tush, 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 tush. Jim ketasanmi yoki yo'q, ey? Miyani ortib yubording-ku, to'lqin. Bo'ldi aka, jim ketaman. Patadan aka bo'ldi. Mayli, choyxonaga boramiz. Faqat bir sharti bor. Qanaqa shart? Qozon kabob bizga tekin bo'ladi. Kelishdikmi? Aka, hamma narsa tekin bo'ladi. Hujjatlaringizni ko'rsatsangiz bo'ldi. Amakim o'zi shunday hamma narsani qilib beradi, aka. Mazza qilib o'tirib kelasizlar. Bo'ldi, kelishdik. Mana bu mashhur musiqani eshitgan. Yesiz shuncha nona. Men qaramasam boshqa hech kimga kerak emas.
Mahar basıp yatsa yatadı ki, lakin hiç kim bunda turap koyay demeydi ya. Aya geldik. İyi, geldiler mi? Ha. Ha, ne mi buldu? Aldılar mı kanı? Tilla saat aldık. Ha, yakşı, yakşı. Güdeyim zor eken. Hazır mene. Mene, göreyim. Vay. Vay, hakiki ya, bıram çıroylu, bıram çıroylu ya. Menge kanı? Ha. Bunların yetti mi? Üzügümle taşlayıp geldim, azıra yetmedi. Vay, balam. Kelip kelip nikah üzügünü taşlaysa mı, can balam? Ha, erinmesem bunda başka dükkanlarını görmeyizler mi? Hayır. Arzonrağı uçurup kalar diyor. Üzüm gücü de yoktu, zakirge hem yokadı. Yakında pulumuz köpeyip itadı. Üzügümle kaytar balar mı? Ha, mayla. İlahim, etkenin kesin, pulların köpeysin. Mayla, mayla. Ha, kiyimini almıştırıp çıkıyorlar, avukatını tayar kılıp koyayım ben. Çıkıp avukatlanırsınlar, hop mu? Hop. Vay. Bu ne mi? Ha, yine bitti ikide narsalar oluyorduk. Yok ha, köyle kaldılar mı? Ha. Zakırcan'a da? Ha, Zakırcan'a. Ha, mayli, buyur. Saatye koşup. Cüdeyem yakışıklısılar. İki kişi baramız koşun diye. Ha, koşala sağa bu yani yakışı da. Ha, mayli, kiyiminizi almıştırıp çıkak alın. Vay, hey, gelin başı. La be hocam. Hiç bulmasa, mengeyem bitti rumal koşup abamsız da ha. Vay. Men o'zim nikidan beraman, oyijon uyda bor. Hmm, mayli, mayli. Ovqatlaninglar, tezroq chiqinglar. Xo'p, bo'ladi. Hozir oyijon. Sabr. Onani eski olmaydi bular. To'yg'izganni qorniga tep shunga achsa kerak-da. Dur kayfiyatın yoruğu mu? Ha? Şunca joge bordik, aylandik. Bir ağız ham gap aytmadin. Ya ki Zokirnikke boramız deganim yokma yaptı mı? Ha? Ha? Nega aynan tilla soat tanlaganimni bilasan mı? Menga qara, atayın qimmatini sotib oldin. O'shandan past emasligimizni ko'rsatish uchun. Odil aka, gap sizda emas, men... Nimada? Menga qara, nimada? Nimadan xafasan? Gapir. Odil aka, oldingidan ancha o'zgarib qolgansiz. Kecha qandaydir maziz yo'q edi. Tushdan keyin esa go'yoki hech narsa bo'lmagandek soppa sog'ib qoldingiz. Bir kunda har xil kayfiyatda yurasiz, tushuna olmay qolyapman sizga, Odil aka. Saodat. O'zing ko'ryapsan. Shaharda shamollabman. Shamollabman. Feruza ukol qildi-ku. Qanaqa ukol? Analgin, demitrol dedi shekilli. Kechasi Zokir o'ldirib qo'yding, o'lib qoldi deb baqirib chiqdingiz. Zokir aka kim o'ldirib qo'ydi? Sizga nimalar bo'lyapti o'zi? Zokir? Saodat. Asal, menga qara. Jonim. Endi tushga nimalar kirmaydi? O'zing bilasan-ku. Ishimiz og'ir. Asalim, asabiylashmagin. Ishimiz og'ir bo'lsa, charchaganman. Zokir aytdi-ku, u ham boshida shunaqa bo'lgan ekan. To'g'rimi? Menga qara. Juda ham ishimiz ko'p. Tovar juda ham ko'p, xilma-xil. Har bittasini alohida sanab chiqishimiz kerak. Agar sal adashsak, kattaga tushib qolishimiz hech gap emas. Nega? Yaxshiyam Zokir bor. Agar Zokir bo'lmaganida shuncha qarzdan qanday qutulgan bo'lar edik? Mana to'yni qarzlardan qutuldik-ku. Endi o'zimiz uchun ishlaymiz. Jonim, unday qilma. Asana. Negadir shu ishlaringiz menga yoqmayapti. Saodat. Nega unday deysan? Agar shu gaplaringni ota-onam eshitsa bormi, xafa bo'ladi. Saodat. Bilmadim. Oyog'im tortmayapti deyapman-ku. Zokir bizni atayin chaqirgan.
biz uchun atayin chaqiriq qilyapti. Agar bormasak, uyat bo'ladi. Menga qara. U o'zgargan. To'g'ri, avvalgidek ablah emas. U hozir o'zgargan. Ishonyapsan o'zgargan. To'g'ri, avval ablah bo'lgandir, lekin hozir u o'zgargan. Saodat. Odil aka, balki o'zingiz borib kelarsiz. Bu nima deganing? Birga bormasak bo'lmaydi, tushunyapsanmi? Biz uchun atayin chaqiriq qilyapti. Baribir borgim kelmayapti. Yana shunaqa deydi-ya. Ey! Bormaysanmi? Bormayman. Menga qara. Bormaysanmi? Bormayman. Bormaysan-a? Yo'q. Oyi, menga qara. Bormaysanmi? Bormayman dedim-ku. Oyi, menga qarang, oyi. Oyi. Ha. Saodatni qarang, kelinizni. Ha? Zokirning tug'ilgan kuniga bormayman, deyapti. Siz borib kela qoling, men xohlamayman, deyapti. Nima deysiz? Gaplashing. Menga qara. Nima deysiz deganing nimasi? Bor, chaqir kelinni menga. Saodat, chiq oyimga qara. Kelin poshsha, bu nima deganingiz, a? Nima deganingiz? Zokirjon tug'ilgan kuni bahona kelin chaqiriq qilyapti. Hurmatingizni qilib sizni chaqirdi. O'g'lim bilan birga. Ha, o'zi shoppayib bormaydi-ku, a? Bo'ling, ikkinchi bu gapingizni eshitmay, birga boring. Sizni hurmat qilib chaqirdimi? Izzatini joyiga qo'yish sizni vazifangiz. Xo'p, bo'ladi oyijon. Ha, shunday bo'ldi. Siz aytgandek bo'ladi. Men aytgandek bo'ladi, bundan buyog'iga. Boring, harakatingizni qiling. Ey, kirib uyga. Bo'l. Hay, menga qara. Namuncha lapashangsan, ha? Xotiningni hozirdan tizginini qo'lingga olmasang, keyin kech bo'ladi. Bor. Xo'p, oyi. Ey, o'rgildim. Sen daqa kuyov to'rada. Tovba. Roziman aka. Rahmat. Salomat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap otaqa, tinchlikmi? Men haligi komandirlaring bor-ku, Omonov. O'shani oldiga kirishim kerak. Chaqiruv qog'ozingiz bormi? Meni unda zarur gapim bor. Mayor Omonovni oldiga ruxsatnomasiz qo'ya olmayman. O'zi qanaqa masala bo'yicha keluvdingiz? Shaxsiy masalada. Juda zarur gap. Unda hozir qo'ng'iroq qilib ko'raman. O'rtoq mayor, sizni huzuringizga bir odam kirmoqchi ekan. Ismingiz nima edi? Erkin Etik Do'sting. Erkin Etik Do'st. Xo'p bo'ladi. Etik Do'st otaxon kelibdi. O'rtoq mayor, biror yangilik bormi deyman? Bilmadim, hozir bilamiz-da. Familiyangiz? Xoliqov. O'zim sizni kuzatib qo'yaman. Mumkin o'rtoq mayor? Mumkin. Marhamat. Kechki ruxsat eting. Assalomu alaykum. Ruxsat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otaxon yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi keldingiz. Yaxshi, rahmat. Qani, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qani, marhamat, o'tiring. Xo'sh, otaxon, nima gap? Tinchlikmi? Men bu gapiravering. Men bugun iltimos, shu yigit orqamda o'tirmasin. Jobir, bu yoqqa o'tir. Xo'p bo'ladi. Men bugun bo'sh ustaxonamdan chiqqanimda qora mashinani yonida o'sha yigitni ko'rdim. Qaysi yigitni? Haligi menga o'zini muhabbatni jiyaniman deb tanishtirib, sut qatiqlarini olib ketgan yigitda. Siz o'sha yigitni yaqin masofadan ko'rdingizmi? Bir 30-40 qadamlar chamasi. Bir o'zimida? Yo'q. Yonida bir qiz bor edi.
Kız. Ha? Ana o sizga ko'rsatgan rasmlarning ichidagi ayolmi? Ha, bittasiga o'xshadi. Yaxshilab qarang-chi, mana shularning orasida o'sha ayol bormi? Mana, mana. Mana shu edi. Aniq shumi? Endi men ko'proq yigitga qaradim. Balkim adashayotgan bo'lishman mumkin. Lekin-chi? Yigit o'shaligi aniq. Ular sizni ko'rishdimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ko'rishmadi. Mashinaga o'tirishdi-yu ketishdi. Endi ko'chada o'tkinchi odamlar ham ko'p edi-da. Mashinasi qanaqa edi? Mabodo davlat raqamiga ko'zingiz tushmadimi? Yo'q, davlat raqamiga ko'zim tushmadi, lekin mashinasining rangi qora Nexia ekanligi aniq. Shunday deng. Demak, o'sha yigit. Ha, o'shaligi aniq. Endi ko'chada boshqa o'tkinchilar ham ko'p edi. Shuning uchun lekin bilasizmi? Men sizni telefon raqamingizni bilmayman. Shuning uchun o'sha yigitni ko'rishim bilan bu yoqqa ravona bo'ldim. Sizga katta rahmat. Mabodo biron bir yangilik bo'ladigan bo'lsa, mana bu meni telefon raqamim. Qo'ng'iroq qilasiz. Hasanov, eshitaman o'rtamayor. Otaxonni kuzatib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Xo'p, xayr. Xayr. Yaxshi qoling. Marhamat. O'rtamayor. Mabodo bu otaxon bizni chalqitayotgan bo'lsa-chi?